Kelmoqda Ramazon. Kelmoqda hammaga aziz bo'lgan mehmon. Undan-da oshiqib kutmoqda mezbon. Har gal kelsa yaraqlab charxlanar iymon, masjidlarda jaranglab boshlanar xatmi Qur'on. Barchamiz kutayotgan kelmoqda Ramazon. Sakkiz jannat eshiklari katta ochilib, do'zax eshiklari zichlab mahkam yopilib, jinlaru shaytonlar bo'ynidan osilib, mo'minlar tomonga rosa shoshilib, shoshilib, barchamiz kutayotgan kelmoqda Ramazon. Qancha xursandchilik bor sahari iftorida. Och bo'lsa ham tanam yayrar uforida. Hatto payg'ambar ham ro'za tutgan g'orida, shukr qilib iftor qilgan qo'lida boriga, barchamiz kutayotgan kelmoqda Ramazon. Hech bo'lmasa shu oyda g'iybatdan qochayin. Beriyo tutib Arroyan eshigin ochayin, faqirlarga qo'limdagi borini sochayin, Habibim qo'lidan to'yib-to'yib kavsarlar ichayin, barchamiz kutayotgan kelmoqda Ramazon.